Hormanglar, hormanglar, hurmatli obunachilar. Mana yana reklamalarimizni davom etamiz. Ana 6ta tovuqlarimiz, xashak tovuqlarimiz zo'r tuxum beradi. Zo'r ochib chiqadi. Go'shti ham zo'r bo'ladi. Kim boqmoqchi bo'lsa, kim ko'paytirmoqchi bo'lsa, marhamat. 6tasi sotiladi, bitta joyga o'ptin narxda sotiladi. $250 deyilyapti. Lekin kami bor. Bizda yetkazib berish xizmati ham mavjud, dastavka bor. Kimda kim qiziqsa, marhamat. Mana bu pastda ko'rib turgan raqamlarga telefon qilinglar. Manzilimiz Qashqadaryo viloyatidan. Marhamat, Qashqadaryoning o'ziga bo'lsa, bizga yanada yaxshi yetkazib berishimiz oson bo'ladi. Qolgan hududlarga ham bor dastavkamiz.